Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir oilada 6 nafar farzand bor edi. Otalari baland bo'yli, kelbatli va quvvat dehqon edi. Onalari oqila tadbirkor, xushchaqchaq ayol edi. U farzandlarini sabr-matonat bilan tarbiya qildi. Bolalar ham baquvvat, yetuk, alpqomat bo'lib yetishdilar. Bir kuni kichik farzandlari ko'chaga o'ynash uchun chiqdi. O'shanda uning yoshi 13 da edi. Baland xarsang tosh ustidan sakrab, tizzasi bilan yerga yiqildi. Tizzasida juda qattiq og'riq sezdi. Uning yoshidagi boshqa bola bo'lganda bu og'riqqa chidolmasdi, lekin u chidadi, sabr qildi. Yiqilganini hech kimga aytmadi. Ertasi kuni maktabga o'z oyoqlarida yurib bordi. Og'riq esa kuchayganidan kuchaydi. Og'riq kuchaygani sari uning sabri ham ziyodalashib borardi. Shu alfozda oradan 2 kun o'tdi. Oyog'ida shish va ko'karish paydo bo'ldi. Hatto bir qadam ham bosolmay qoldi. Buni ko'rgan sho'rlik ona istirobga tushdi. Ota ham toqatsizlana boshladi. Ota ona o'g'lidan nima bo'lganini so'rashdi. Bolakay ularga bo'lgan voqeani aytib berdi. Uni darhol yotqizib tabibni olib kelishdi. Tabib bolani obdon ko'zdan kechirib, muolaja qilishga vaqt qolmaganini, biroz kech bo'lganini, agar oyoq zudlik bilan kesilmasa, bola bechora qoni zaharlanishidan vafot etishini angladi. Bolaning otasini bir chetga tortib, unga sekingina holatni tushuntirdi. Bolaning o'zi buni bilmasligi kerakligini ogohlantirdi. Lekin bola buni eshitib bo'lgan edi. Oyog'i kesilishini bilgan bolakay, "Yo'q, oyog'imni kesmanglar, otajon, meni qutqaring" deb bor ovozi bilan qichqirdi. O'rnidan turib, bir oyog'i bilan sakrab-sakrab qochmoqchi bo'ldi. Otasi darhol ushlab olib, yana to'shakka yotqizdi. Keyin onasiga qarab, qalblarni parchalaydigan ovoz bilan, "Onajon, onajonim, meni qutqaring, onajon, menga yordam bering, oyog'imni kesmasinlar" deb yolvordi. Bechora onaizor bolasining bu so'zlarini eshitib, nima qilishni bilolmay dong qotib turaverdi. Go'yoki jigarining parchalanayotganini his qildi. Qalbi esa uni o'g'liga yordam berishga undardi. Bolasiga bo'lgan mehri, shafqati ichini to'ldirib yubordi. Aqli esa uni bu hislardan man etib, bolasining hayotini oyog'i evaziga bo'lsa ham saqlab qolishga undardi. Nima qilishga hayron edi. Qalbining chorlovig'iga labbay desinmi yoki aqlining nasihatigami? Qalbi istirobdan ezilgan, ko'zi alamdan yoshlangancha bolasiga termilib turardi. Bola esa onasiga xuddi suvga cho'kayotgan kimsa sohilda turgan kimsaga qaragandek, "Hozir shu meni qutqaradi" degandek qarab turardi. Onasining qutqarishga harakat qilmay jim turganini ko'rgan bolaning undan ham umidi uzildi. Biroz avvalroq otasidan ham umidi uzilgan edi. Bola yig'i aralash bor ovozi bilan akasi Edgarni chaqira boshladi. "Edgar, Edgar, qayerdasan? Tezroq kel, meni qutqar. Ular mening oyog'imni kesishmoqchi. Edgar!" Edgar ukasining baqirayotganini eshitib, shoshilib yetib keldi. Uyga kirib qomatini rostladi. Ko'ksini kerdi. Ukasining ro'parasiga to'siq bo'lib turib oldi. Ko'zida esa yengilmas azmu shijoatning uchqunlari chaqnar edi. Hech kimni ukasining yoniga yaqinlashtirmasligini e'lon qildi. Unga otasi gapirib ko'rdi. Onasi nasihat qilib ko'rdi. Foydasi bo'lmadi. U esa borgan sar vajohatda bo'lar, ukasini qo'riqlashga yanada jiddiyroq intilardi. Uka bechora bo'lsa, pahlavon akaning ortiga berkinar, uni mahkam ushlab olgandi. Ukasining bunday qilgani akasining shijoatini yanada to'lib toshishiga turtki bo'lardi. Ota o'g'lini chetga surishga urinib ko'rdi. O'g'il esa otasiga ham, yordamga kelgan tabibga ham tashlanib, ukasini himoya qildi. Katta o'g'ilning yo'lbarsday tashlanib, botirlik ko'rsatgani uchun ota ham, ona ham, tabib ham umidsizlikka tushishdi. Inson agar umidsizlikka tushsa, ajoyib ishlarni qiladi. Tovuqqa nazar solmaysizlarmi? Agar biror kishi jo'jasiga hujum qilsa, patlarini xurpaytirib, polaponining himoyasi uchun qanday shijoat ko'rsatishiga ko'p bor guvoh bo'lganmiz. Mushukka nazar solmaysizlarmi? Agar uni biror joyga qisib, qiynamoqchi bo'lsangiz, tishlarini g'ichirlatib, o'tkir tirnoqlarini,
panjalarini ko'rsatib o'zini himoya qiladi. O'zini himoya qilish uchun tovuq yirtqich lochinga, mushuk vahshiy bo'riga aylanadi. Edgar ham ukasini himoyasida baquvvat insonga, matonatli qo'riqchiga aylandi. Devor joyidan siljishi mumkin, lekin u turgan joydan hech qayoqqa siljimadi. Oila a'zolari balki charchab, holdan toyib, ukasining yonidan uzoqlashar degan umid bilan uni o'z holiga qo'yishdi. Lekin u joydan jilmadi. 2 kun mobaynida xonaning ostonasida turib ukasini qo'riqlab chiqdi. Shu 2 kun davomida ota-onasi olib kelgan 1-2 luqma taomdan boshqa hech narsa yemadi. Bir necha daqiqa uxladi xolos. Tabib esa har kuni kelardi. Akaning hali ham eshik oldida turganini ko'rib, yana ortiga qaytardi. Bola bechoraning oyog'i esa borgan sari shishib ko'karardi. Tabib bu holatni ko'rgach, qo'lini siltab, jarrohlik amaliyotidan ham foyda yo'qligini, bola tez orada vafot etishini aytib ortiga qaytdi. Ota-ona, aka-ukalar, barchalari yuz berishi muqarrar xatarning oldida hech narsa qila olmay jim turdilar. Xo'sh, inson bu kabi xatar vaqtida nima qiladi? Qanday yo'l tutadi? Albatta, har bir inson, u mu'min bo'lsin yoki kofir bo'lsin, xatar vaqtida Allohga qaytadi. Chunki iymon har bir nafsda o'rnashgan bo'ladi, hatto kofirlarda ham. Shuning uchun ham uni kofir deyiladi. Kofir so'zi arablarning lug'atida yashiruvchi, berkituvchi degan ma'noni bildiradi. Chunki u iymonini berkitadi, o'rab yashiradi. Agar hayotda qalbini titratib, esini dovdiratib qo'yadigan biror voqea sodir bo'lsa, o'sha parda olinib, iymon zohir bo'ladi. Sahroda yurganingda, tashnalik ichingni yondirganda, har tomondan o'lim senga qarab kelayotganini ko'rganingda, "Ey Alloh" deb nido qilishdan boshqa chora topolmaysan. Ketma-ket qurg'oqchilik yillari bo'lib, yomg'ir uzoq muddat yog'may qolganda, dahshatli urush qizgandan qizib, o'lim bilan yuzma-yuz kelganda, bemor o'limga yaqinlashib, shifokorlar davolashdan ojiz qolganda, qaytish Alloh sari bo'ladi. O'sha o'rinda inkor qiluvchi o'zining inkorini, moddaparast o'zining moddasini, kommunist o'zining kommunistik g'oyalarini unutadi-da, barcha "Ey Alloh" deb nido qiladi. Tabib ortiga qaytib, oilada umidsizlik hukmron bo'lib, noumidlik bechora bolaning, yo'lbarsdek shijoatli jo'shqin akaning, ota-onaning, barcha oila a'zolarining qalblarini to'ldirdi. Qo'llarida hech qanday chora qolmadi. Barchalari mustar holatiga yetishdi. Qo'llarini Alloh taologa uzatib, uning o'zidan shifo tilay boshladilar. Undan shifo tilashdan o'zga choralari qolmagan edi. Qo'llarini ko'tarib, "Ey Alloh" deya muhtojlarning, chorasi qolmaganlarning duosini qila boshlashdi. Alloh taolo noiloj odam duo qilgan vaqtida duosini ijobat qiladi. Garchi o'sha odam fosiq bo'lsa ham yoki kofir bo'lsa ham, ammo kofirning oxiratga oid duolarini ijobat qilmaydi. Chunki u oxiratga iymon keltirmagandir. Faqat bu dunyoga oid duolarini ijobat qiladi. O'sha oiladagilar duo qilishganda bolakayning oyog'iga nazar solishdi. Qarasa, oyog'idagi shish kichraya boshladi. Ko'kargani esa ko'rinmay qoldi. Og'riq ham pasaydi. So'ng oradan 2 kun o'tar o'tmas bolakay butunlay sog'aydi. Tabib kelib holatni ko'rib ko'zlariga ishonolmay qoldi. Ehtimol, sizlar bu qissani xayoliy, o'zing to'qib, xayolingga kelganini yozgansan deyayotgandirsizlar. Agar sizlarga o'sha bolakay kimligini aytsam, unda nima der ekansizlar? Bu bolakay keyinchalik butun dunyoga mashhur, taniqli shaxsga aylandi. O'sha bolakay mazkur qissani o'z tili bilan hikoya qilib bergan Eisenhowerdir. 2. Jahon urushi davrida ittifoqchi qo'shinlarning bosh qo'mondoni, undan keyin esa AQSh prezidenti bo'lgan. Insonning saodatli hayotida duoning, ya'ni Allohdan istaklarni so'rashning o'rni bag'oyat katta bo'lib, banda uchun bu bemisil imkoniyatdir. Shu bois har bir mu'min banda bunday qulay imkoniyatdan foydalanishni ham bilishi zarur. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida duo haqida gapirib, duo ibodatlarning mag'zidir dedilar. Demak, ikki dunyo saodatidan umidvor har bir inson duoning kuchini bilgani holda Allohga duoni kanda qilmay o'zidan so'rashi lozim.
duodagi odoblardan biri bandaning azmu qaror bilan ikkilanmay so'ramoqligidir.